Xo'p, mana kachalimiz bo'sh oldik. Demak, yana solishtirishimiz mumkin. Kela kachalni farqini. Bu kachalimiz mana shunday ko'rinishda o'rnaganladi. Bu kachal mana eski kachal, ancha oldin bir restavratsiya bo'lgan ekan. Aytganimdek, ancha teplobini qo'yilgani bilan, demak, to'g'ri taqsimlanmagan. Shu o'rinda eslatib o'tishim kerak, balki aytib o'tishim kerakdir. Demak, kotelni bunaqasiga eniga o'stirishda foydasi yo'q. Aytaylik, har doim hisobga oling, hurmatli kuzatuvchilar, ustalar, garelkani kengligiga nisbatan ichidagi uyasini yasashga harakat qiling. Ichki korobkani mana bu joyda, agar mana shu holaticha, demak, kotelni ishlatish kerak bo'lsa, o'sha bor bo'yiga garelka qo'yish kerak edi. O'shanda effekt bo'lardi. Hozir mana bu joyda mana 6 tali garelkamiz 20 ga 20 o'lchamda, demak, bor yuzasi bo'yicha issiqlik beryapti. Yuqoriga qarab maksimum issiqlik olyapti. Buni yasalishida xatolik ketgan, shu sabab kotelimiz yaxshi qizdirib bera olmagan. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Demak, navbatdagi kotelimizni o'rnatyapmiz. Mana shuni ko'rib turibsiz. Kotel sigaraga esa kotel qo'ndirilgan ekan. Demak, biz hozir pastdagi kotelni olib tayladik. Ya'ni mana shu kotelimiz. Hozir to'liq ko'rsatib tushuntirib o'tamiz, nima sababdan bu kotelimiz ishlamagan. Demak, o'rniga mana shunday odatdagi kotelimizga nisbatan ichkaroq kotel qo'ydik. Demak, mana shunday ko'rinishdagi kotelimiz. Xo'p, 18 ta teplobinik bor ekan ichida buni ham. Demak, mana shunday uslubda yasalgan. Og'iz yuqoriga qarab ochiladi. Demak, kotelimizni mana ko'rib turibsiz. Ichki dimoqotlarini hozir svarkalab qo'yib olamiz. Keyin esa demak, mana shu o'lchamda kesib olgan turbamizni joyiga qo'yamiz. Uni qo'yish uchun ikki tarafdan kesib olamiz, o'zi ikkiga bo'lib, keyin yana qopqoq qilib yopgan holatda buni yana svarkalab yopib olamiz. Aytaylik, sizda ham mana shunday holatda kotel ustiga raketa kotel qo'yilgan kotelingiz bo'lib, faqat pastki holatini, pastki kotelni almashtirish ehtiyoji paydo bo'lsa, demak, qanday qilib buni almashtiramiz? Qisqacha tushuntirib o'tamiz. Demak, kotelingiz mana yangi kotelimiz turibdi. Siz ham yangi kotelingizni balandlikka qatorda atmetka qo'ya olasiz raketa kotelidan. Demak, o'sha atmetka bo'ylab kesib olasiz. Keyin keyingi harakat, keyin aytaylik, mana bu holatda kesilganda, demak, dimoqotimiz ham aynan mana shu o'rvinda kesildi raketa kotelidan. Keyingi holatimiz, xo'p, keyingi holatimiz, keyin mana shu dimoqotimiz balandligicha joydan yana bu turbamizdan ham raketani ichidagi dimoqotdan kesib olamiz va ko'rib turganlaringizdek mana shunday tenglik hosil bo'ladi. Ko'rib turibsiz. Va keyin bemalol mana qopqoqni ikkiga bo'lgan holatda kirdirib, ikki tarafdan, bu tarafdan bo'lamiz, u tarafdan bo'lamiz, qopqoq bo'ladi. Ikki tarafdan kirdirgan holatda buni svarkalab olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Mana bu yerdagi shoflar, bu kotelimiz, demak, yopilgan holatda edi. Biz kesib oldik, svarishni shoflarimizni kesib tolganimiz uchun mana shunday ko'rinish hosil bo'ldi. Demak, mana yamayamiz boyagi halqamizni ikki bo'lib oldik. Yarim taraf bu tarafda, yarim tarafi bu tarafda joylashdi. Mana shunday holatda, demak, yamab joyiga qo'yib olamiz. Endi mana yechib olgan kotelimiz haqida qisqacha ma'lumot bersak. Mana oddiy kotel ustiga raketa kotel qo'ndirilgan. Demak, mana ko'rib turibmiz, teplo obmenniklari, demak, yuqorida 40 li truba qo'yilgan, adashmasam. Xo'p. Taxmin qilish mumkin, uni soni yo'q, sanoq yo'q, uni ichida qancha trubka qo'yilganligini. Lekin foydasi bo'lmagan, kotel qizimagan. Suv kelish holatlari yaxshi ham bo'lmagan shekilli. Xo'p. Endi ichini ko'rsatamiz. Bu tashqi ko'rinishi, demak. Xo'sh. Mana kotelni ichi. Demak, hop, mana shunday ko'rinishda
Yani tepla benciklerin sonu cüde kop koyulgen. Altı tali garelke durgen. Demek. Altı tali garelkemiz. Fakat manası cüde. Tazır kigen kogen cüde. Faydasız. Kızıgen. Bora bora kiyin. Ayteylik. Katil işlem yaptı dup. Onu da ilgiler şikayet kılıçtı. Demek. Bana bu. Kara. Oralı masofanı karayken çekeyim kaldırılgen. Bu yerde 1 cm masofayım koymayan şekilli tipla benik aylanışıya şu sebepte. Demek tipla benikler demek tipla benikler sebepten tülgen. Kullas bana şuna kadar katol suge oldu su koy katol oken. Demek bana kurmadık zat uçular katolumuzda ornaştır olduk. Demek raketa katolumuzda uladık. Mana shu holatda eski kotelimiz o'rniga yangi kotel o'rnatib berdik. Demak, mana eski holatda kotelni ozgina deyishi qiyinroq, ancha-muncha akkuratni ishlangan ekan. Xo'p, kotelni ko'rsatib o'tdim. Oldi suxoy, ikki yonboshi, demak, orqasi va usti qizigan. Pastlar ham mana shu joydan suxoy kotel. Xo'p, ichida ancha teplar menga qo'yilgan. Kotel yasalish noturi yasalgan. Demak, bu kotelda 6 tali garelka qo'yilgan. Aytaylik, mana shuncha qismni qizdirgan, qolgan joydagi tepa benliklar shunchaki foydasiz turgan. Demak, yana bitta katta xato. Mana ko'rasiz, devorlar orasida 1 cm oralik qolgan. Mana shu devorlar orasi tezroq to'lgan hisobiga kotel umuman issiqlik bermay qo'ygan. Xo'p. Aytaylik, bu ko'rinishda ham kotel yasash mumkin, faqat garelkani bor bo'yiga qo'yish kerak. Hurmatli ustalar, demak, fikrimni bildirib o'tsam, yangi ustalarimiz, yangi ukalarimiz kotel qilmoqchi bo'lgan aka-ukalar uchun kotel manamdek ko'rinishda yasalish kerak, demoqchiman. Mana buni ichida 20-20 korobka qo'yilgan, demak, 6 tali taroq qo'yilgan. 6 tali taroq bor yuzasi bo'ylab issiqlik beradi. Mana bu yerda kotel effektivni ishlashi uchun mana shu uzunasi bo'ylab garelka qo'yilishi kerakchida, o'shanda kotel effekti yaxshiroq bo'lardi. Bu bizning fikrimiz. Yana ham har bir usta o'z ishlash uslubiga ega, o'zini fikriga ega. Shunchaki biz fikrimizni bildirib o'tmoqdamiz. Demak, mana shunday ko'rinishda kotelimiz joy egalladi. Nasib. Natijasini kuzatamiz. Natijasi haqida ham kommentariyalarda demak so'rashingiz mumkin. Aytib o'tamiz. Shu bilan bugungi videomiz yakunlandi. Hurmatli kuzatuvchilar, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling.